arzon hamda sifatli maktab o'qitarib yurgan akalarimizga bundan zo'r tanlov bo'lmasa kerak akalar. Atrofda 9-10 kuchli maktab o'qitdi puliga akalar, agroservis do'konida 17-10 kuchli maktab o'qitlar tarqatilmoqda akalar. Atrofda 9-10 kuchli maktab o'qitdi puliga agroservis do'koniga keladigan bo'lsangiz, unga teng barobar baquvvat 17-10 kuchli maktab o'qitdi 9-10 kuchli maktab o'qitdi puliga beraveramiz akalar. Undan ham tashqari akalar, starterlik varianti 1 yildan garantiyalari bor Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan metabloidni xarid qilas va undan ham tashqari akalar, agar hoziroq shu videoga bitta like bosib qo'yib keladigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelib metabloidni xarid qilib olganingizdan keyin to'g'risida turgan barabanda aylantirish imkoniyati bor. Bu barabanda aylantirib nima foyda ukam deganlar uchun mashinada turgan shubpavollar, balgarkalar, dazmonlar, metabloidlar uchun o'ziga zapchaslar xullas mashinada turgan polni narsadan biri mutlaqo tekinga olgan metabloidingizni ustiga shundoq qo'shib berib olamiz. Sharti juda ham oddiy. Shu videoga bitta like bosib turib, kommentariyga kirib omad deb yozib qo'ying va agroservis do'koniga kelib istalgan turdagi metabloidni xarid qilishingizdan qat'iy nazar, barabanda shuni aylantirasizda qanaqa instrument tushidan qat'iy nazar xarid qilgan metabloidingiz ustiga shundoq qo'shib olamiz. Sovg'alarimiz ham juda ham zo'r. Shurpovollarimizni ko'rishinglar mumkin, balgarkalarimizni ko'rishinglar mumkin, drellarimizni ko'rishinglar mumkin, dori apparatlarni ko'rishinglar mumkin. Akalar, sovg'alar ham juda ham zo'r sovg'alardan qo'yib qo'yganmiz. Undan tashqari metabloidni ham suv tekin narxlarda 17-10 kuchli metabloidni 9-10 kuchli metabloidni puliga xarid qilib olyapsiz akalar. Undan tashqari metabloidni ham eng zo'r firmasi Texa firmani metabloidi. Texa firmani metabloidini ko'pchilik biladi. Sifat tomonlama ham, quvvat tomonlama ham juda ham zo'r metabloidlar har doim Texa metabloidlarda chiqadi. Chunki bu metabloidlar Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. 1 yildan garantiyalarini yozib, pechatlarigacha bosib beramiz akalar. Oldi tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan led faralari bilan jihozlangan ikkitadan led faralari bor. Balonlari akalar 512 yaxshi balonlari bilan jihozlab qo'yilgan. Yoqilg'i turlariga keladigan bo'lsak, benzin baklari 5 litrli bo'ladi. Soatiga 0.5 litrdan benzin rasxod qilib beradi. Boshda aytganimdek, yurishlari kalit orqali yarimta bosganingizda zavodet olib juda ham zo'r uzoq umr xizmat qilib beradi. Narxi aytib o'tganimdek, 9-10 kuchli metabloid puliga 7.300.000 so'mdan tushirib, arzon qilib kelishtirib beraveramiz. Komplektda 5 qatordan 10 qator frezasi, orqasida tormozi, undan tashqari dokument, kluch hammasini beramiz. Undan tashqari plus barabanni ham qo'shib beramiz. Faqatgina videoga like bosib, kommentariyga kirib omad deb yozib qo'ygan bo'lishingiz kerak va agroservis do'koniga kelib 17-10 kuchli metabloidni atiga 9-10 kuchli kichkina metabloidni puliga katta metabloidni xarid qilib ketasiz va bonuslari bilan shartini bajarish juda ham oddiy. Bitta like, kommentariyga kirib omad deb yozasiz va agroservis do'koniga kelganingizda metabloidni suv tekin narxlarda olasiz. Undan tashqari bonuslari bilan qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilinglar. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni.